Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana velosipedimiz ham tayyor bo'ldi. Ko'rishlaring mumkin, holatlari идеальный holatda. Краска lar ham toza. Hop, mana ozgina, mana bu yerda ozgina пятно si bor. Endi iloji фура da kelganda bo'ladi. Mana yerda ham ozgina пятно si bor ekan. Uncha-muncha фура da kelganda uncha-muncha пятно bo'ladi baribir. 3 ta скорость li. 3 ta скорость i bor. Японский 3 talik apparat. Haqiqiy Yaponiyaniki, ichi ochilmagan, garantiyali apparat. Holatlari идеальный holatda. Ballonlarni ham ko'rishlaring mumkin. Почти yangi. Bunda bitta Xitoy qo'yilgan, mana oldi fonar qo'yilgan xolos. Qolgan hamma joyi родной. Bundan boshqa narsasi almashmagan. Oyoq tormozi bor, и qo'lda ham tormozi bor. Kimga shunaqa sifatli, yaxshi belgilar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. Layk va подписка bosish esdan chiqmasin.